Jinoyatchilar aqlsizlik qilganini ko'rgansiz, biroq bu darajada tentakligini hali eshitmagan ham bo'lsangiz kerak. Mana isbot. Chicago'da joylashgan va faqat o'g'ri va qaroqchilarga moslab barpo etilgan qamoqxonadan shu yerda salkam 1 yildan buyon saqlanayotgan qo'shtirnoq ichidagi qo'li toppa to'g'ri Joseph Banks o'zining hamxonasi bilan, bularni hamxona deyishga ham uyalasan kishi. Xullas Kenneth Conley bilan tanishib qoladi. Ko'r ko'rni qorong'uda topadi deganlari shu bo'lsa kerak. Ular ikkalasi qamoqxonadan qochish rejasini tuzadi va buni amalga oshirishadi. Ikki jinoyatchi yotishga mo'ljallab berilgan matodan arqon yasab, hibsxonadan tunda qochishga muvaffaq bo'lishadi. Biroq ular hibsxonani arxitektor Jennifer Lucente loyihasi asosida qurilganidan bexabar edilar. Endi farq. Biz gapirayotgan qamoqxona labirint usulida barpo etilgan bo'lib, mahbuslar agar qochganda ham uzog'i bilan 1 kun ichida qo'lga tushardi. Va shunday bo'ldi ham. Jinoyatchilar qochgandan 23 soat o'tib yana qaytarib, ona vatanlariga olib kelindi va yana o'z muddatlariga mukofot sifatida 3 yil qo'shib berildi. Bundan teskarisiga juda xursand bo'lgan mahbuslar o'zlarini qo'yarga joy topolmadilar. Shu singari bir-biridan qiziqarli va antika ma'lumotlarni turfa olam hozirgi videorolikda sizning e'tiboringizga taqdim qiladi. Marhamat. Bu ma'lumot ichuvchilarga juda kerak to'g'risi. Pivani ayrim oliygohlarning tashqarisida o'qishni tugatib diplom olgan shifokorlar buyragi kasal kishilarga ko'proq ichishni maslahat berishadi. Nima emish, u peshob haydashni tezlashtirarmish. Keyin esa buyrakda tosh bo'lsa, shu yo'l orqali chiqib ketarkan. Agar piva buyrakni davolaganda, bizning davrimizgacha buyrak kasalligi atamasi yetib kelmasdi. Sababi bu ichimlik Yevropada 12-chi asrdan buyon beto'xtov iste'mol qilinadi. Aslida esa pivani buyragi kasal kishi iste'mol qilishi umuman mumkin emas. Bu tibbiyotda isbotlangan fakt. Piva buyrakda filtrlanib, aksincha uni yanada toshlar va qum bilan to'lishiga sabab bo'ladi. Bundan tashqari buyrakning qurishiga ham olib keladi. Bu siz uchun foydali bo'lishiga ishongan holda keyingi ma'lumotga o'tamiz. Xitoyning Hubei provinsiyasiga qarashli bo'lgan Dae shahrida 6 yoshli qizaloq 70 metr balandlikdan pastga qulashi mumkin edi. Yaxshiyam uning kallasi derazaning temir panjarasiga tiqilib qoldi. Endi voqeani o'zini aytamiz. Qizaloqni uyida yolg'iz tashlab ketgan ota-onasi uni zerikib derazadan qarab o'tirishidan bexabar edi. 6 yoshli qiz ota-onasiga surpriz qilish maqsadida ular kelganda o'zini uyida yo'qtay qilib ko'rsatishni maqsad qildi va bunga erishdi ham. Biroq 70 metr balandlikdagi 6 yoshli qizaloqning ota-onasi uyiga u kutgan paytda kelmadi. Ularning o'rniga qo'shnisi va qutqaruvchilar eshik qulfini buzib, qizchaning hayotini saqlab qolishdi. Bulardan, ya'ni bo'lib o'tgan voqealardan bexabar ota-ona uyiga kela solib, qo'shnisiga qarab, "Nega eshigimizni buzib uyga kirdingiz? Nimani o'g'irlamoqchi edingiz?" degan ekan. Hamma narsani tushuntirishgandan keyin ular jonkuyar qo'shnidan uzr so'rab, uni kechki ovqatga taklif qilishibdi. Ichkilikni yozuvchilar ichida eng ko'p iste'mol qiladigan Ernest Hemingway o'z do'stlari davrasida o'tirganda unga savol berishibdi. Nima uchun boshqalar singari siz darrov mas bo'lib qolmaysiz? Buning siri nimada deb. Shunda Nobel mukofotini olganini nishonlayotgan Hemingway savol berganga qarata. Buning sirini bilmoqchi bo'lsang, kamida menga o'xshab 10 yil surunkasiga ichishing kerak. Qarabsanki, javob tayyor. Agar sen shunda ham boshqalarga o'xshab mas bo'lib qolsang, demak hali javob topmading. Ichishda yana davom qilishing kerak degan ekan. Eslatib o'tamiz, Ernest Hemingway 1961-yilning 2-iyulida o'zini o'zi otib o'ldirgan va bunga ko'pchilik ruhshunoslar ichkilikning ta'siri bo'lganini bashorat qilgan. Sababi u umrining so'nggi kunlarida juda tez tushkunlikka tushadigan va haddan tashqari ko'p ichadigan odat chiqargan. Turfa olamni kuzatishda davom qiling, siz kutayotgan ma'lumotlar hali oldinda.